Aynan Ramazon oyi uchun mo'ljallangan mazali, to'yimli va foydali shirinlik bilan keldim. Retseptga bittagina like bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'ying, duolariga qolasiz. Xurmoni danaklaridan tozalab, rulon paketga xuddi shunday qilib terib chiqasiz va ustidan juva bilan yaxshilab tekislab olamiz. Paketni olib tashlaymiz. Eng foydali bo'lgan yong'oqlarni zich qilib terib chiqamiz. Ha, aytgancha, agar uyingizda boshqacha yong'oqlar bo'lsa, xohlaganingizdan foydalanishingiz mumkin. Ustidan eritilgan shokoladni zich qilib quyib chiqamiz. Shokolad qotguncha muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. 15 daqiqada shunaqa mazali va foydali desert tayyor bo'ladi. Xohlagan shaklda kesib, dasturxonga iftorlikka tortasiz. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring. Agar ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga iftorga keling. Deb pulingizga vitamin sotib olmasdan shu taomni haftada bir marta tayyorlab ichib turing. Sizga vitaminni kerak. Taomga kerakli masalliqlarning hammasi juda ham foydali mahsulotlar. Mana retsept. Sizdan bo'lsa bittagina qizil yurakchani bosib qo'ying, xursand bo'laman. Kartoshka va sabzini turburcha mayda qilib to'g'rab olamiz. Xohishga ko'ra bulg'or qalampirlarini ham qizil, yashil, sariq qilib ishlatishingiz mumkin. Ikkitagina chesnokni ham parrak qilib to'g'rab olamiz. Har doim taomlarga pomidorni po'stini artib to'g'raganingiz yaxshi. Mayda qilib to'g'rab olamiz. Yog'siz qiymaga qirg'ichdan chiqarilgan piyoz, tuz va ziravorlarni solib yaxshilab aralashtirib olamiz va yumaloq qilib shakl berib chiqamiz. Qozonni qizdirib yog' solamiz. Birin-ketin qiymali koptokchalarni solib qizartirib qovurib olamiz. Qiymalarni avval qizartirib, so'ng taomga qo'ysangiz ranglari chiroyli chiqadi. Pishgan koptokchalarni alohida idishga suzib olamiz. Qolgan yog'iga to'g'ralgan piyozni solib qizartirib qovurib olamiz. Avvaldan to'g'rab qo'yilgan kartoshka, sabzi, bulg'or qalampiri, pomidor, chesnokni solib yana qovurishda davom etamiz. Tabga ko'ra tuz, paprika va tomatli pastani solamizda yaxshilab aralashtiramiz. Yaxshilab qovurilgan masalliqlarni ustiga qaynagan suv quyamiz. Avvaldan qovurib qo'yilgan qiymali koptokchalarni solamizda 1 soat qaynatishga qo'yamiz. Taomimizga ketadigan dukkakli mahsulotlarni hammasini video ostida yozib qoldiramiz. Avval yaxshilab yuvib olamiz, so'ng qaynagan taomimizni ustiga solamiz va mahsulotlarimiz hammasi yetilib pishguncha o'rta olovda qaynatamiz. Qaynab pishgach, kukuruz va garohni solib, yana 5 daqiqa qaynatamiz. Ichi to'la vitaminli taomimiz tayyor bo'ldi. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Agar ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga iftorga keling. Bilinchiklarni endi hech qachon pishirmayman. Pishirish menga emas ekan. Hech qachon o'xshamaydi, yopishib qoladi yoki bir nima bo'ladi deb ichingizda hech qachon xafa bo'lmang. Endi bugungi retsept asosida tayyorlab ko'ring, bittada o'xshab chiqadi. Ham mayin, ham yumshoq, teshi-teshi bo'lib chiqadi. Har doim bir martada o'xshab chiqadigan o'sha 3 ta stakan nomli bilinchikni tayyorlaymiz. Tuxum, shakar, tuzni solib yaxshilab aralashtirib olamiz. 2 osh qoshiq o'simlik yog'i va sutni solib, yana venchik yordamida aralashtirib olamiz. Aralashgan massaga unni solamiz. Bitta massa yaxshilab aralashtirib olamiz. Bilinchigimizni eng asosiy qismiga keldik. Qaynoqqina qaynagan suv qo'shasiz, shunda bilinchiklaringiz teshi-teshi bo'lib bittada o'xshab chiqadi. Videoda ko'rsatilgandek shunaqa suyuqqina xamir tayyor bo'ladi. Tovani yaxshilab qizdiramiz. Birinchisiga o'simlik yog'i survasak bo'ladi va bir cho'michdan tayyor bo'lgan massadan quyib pishirib olamiz. O'rta olovda har ikki tarafini pishirib olamiz. Tayyor bo'lgan bilinchiklarga xohlagan nachinkangizni solib dasturxonga tortishingiz mumkin. Turgan sari bilinchiklar yumshab, yanada mayinlashadi. Bay. Ishtahangizni ochib unday bo'lsa hoziroq tayyorlashga kirishing. Agar retsept yoqqan bo'lsa, like bosib yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga iftorga keling. Xamir qormasdan va xamir yoymasdan shunaqa mazali iftorlik uchun yengilgina taom tayyorlaymiz. Har qanday somsa va bilinchiklarni o'rnini bosadi. Ismaloq va piyozni mayda qilib to'g'rab, qizib turgan yog'da avval piyozni yaxshilab qovurib olamiz. Tuz bilan qovursak yanada mazali bo'ladi va to'g'ralgan ismaloqni ham solamiz. Ozgina pishguncha qovurib olamiz. Alohida idishga iliqroq suv va yog' solib aralashtirib olamiz. 1 choy qoshiq tuz va oliy navli to'ron unini solib aralashtiramiz. Qizib turgan tovaga 1 cho'michdan massadan solamiz. Bir tarafi qizargandan keyin ikkinchi tarafini ag'darib qovurilgan ko'katni solib, videoda ko'rsatilgandek qilib yopamiz va har ikki tarafini tillarang qilib pishirib olamiz. Har tarafiga sariyog'ni ayamasdan surib, dasturxonga tortamiz. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring va yaqinlaringizga bo'lishib qo'ying. Ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga iftorga keling. Aynan Ramazon oyi uchun mo'ljallangan mazali, to'yimli va foydali shirinlik bilan keldim. Retseptga bittagina like bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'ying, duolariga qolasiz. Xurmoni danaklaridan tozalab, rulon paketga xuddi shunday qilib terib chiqasiz va ustidan juva bilan yaxshilab tekislab olamiz. Paketni olib tashlaymiz. Eng foydali bo'lgan yong'oqlarni zich qilib terib chiqamiz. Ha, aytgancha, agar uyingizda boshqacha yong'oqlar bo'lsa, xohlaganingizdan foydalanishingiz mumkin. Ustidan eritilgan shokoladni zich qilib quyib chiqamiz. Shokolad qotguncha muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. 15 daqiqada shunaqa mazali va foydali desert tayyor bo'ladi. Xohlagan shaklda kesib, dasturxonga iftorlikka tortasiz. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring. Agar ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga iftorga keling.
Qo'qonni choyxona palovini qo'qonlik bo'la turib shu kungacha sizlar bilan bo'lishmagan ekanman. Bittagina qizil yurakchani bosib qo'ying va retseptni qabul qiling. Choyxona palovni men tog' manzaralari ko'rinib turadigan toza havoda tayyorladim. Hamma kerakli mahsulotlarni to'g'rab oldim. Piyoz, sabzi, aytgancha dumbani xuddi men to'g'ragandek qilib to'g'rab qovurib yeb ko'ring, chips yegandek yeb borasiz. Qo'y go'shtini suyaklaridan ajratib oldim. Lahm joyini to'g'radim, suyakli joyini alohida qovurib olamiz. Devzira gurunchini o'ynatib iliq suvda yaxshilab yuvib va o'tib qo'yamiz. Oshga jizzani qovurayotganda albatta oddiy yog' ham qo'shib yuborasiz. Jizzamiz tayyor bo'lgandan keyin alohida idishga olib qo'yamiz va bu orada piyozlarni to'g'rab olamiz. Qizib turgan yog'da piyozlarni solib qip-qizil qilib qovurib olamiz va ketidan go'shtlarni solamiz. Go'sht ham yetilib pishgandan keyin sabzini solamiz. Ustidan tuz va suv solib biroz aralashtirmay turamiz. Bu choyxona palovni ayollarimiz uy sharoitida oddiy gazda ham tayyorlab ko'rsangiz bo'ladi. Oshga yanada mazza berishi uchun iliq go'shtlardan ham foydalandim. Chiroyli qilib iliq go'shtlarni terib chiqib, ustiga tok va chesnok, garimdorilarni qo'ydim va biroz qaynatishga qo'yamiz. Qovurilgan massa yetilgandan keyin ustiga o'tilgan devzira gurunch va tuz solamiz. Qolgan mahsulotlarni ham terib 20 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Osh tayyorida choyxona palov ham tayyor bo'ldi. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring. Ramazon oyi barchangizga muborak bo'lsin.